Assalomu alaykum, azizlar. Mana yana Yangioboddamiz, antikvariat qulflarni yana tanishtirib o'tdik. Mana vinyl plastinkalar. Hammaligini bilasizlar. Проигрыватель, video magnitofonlar. Vinyl проигрыватель lar, plastinka. Eshitadigan. Magnitofon. Kolonkalar Sirius. Ish 303. Bu televizor eslaganlar bormi? Safir. Ventilyatorni qalam, ventilyator. Sovet davri ventilyator. Sovet. Eslaganlar bormi? Zima. Doira ham bor ekan. Kassetalar, английский слова. Hammasi bor. Madina lentalarigacha bor ekan. Oh, bu Oktyabriyata plastinkasi. Vinyl plastinkalar, Modern Talking, Abba, Scorpion, Nautilus. Bular hamma narsa bor ekan. Nima kerak bo'lsa kelaverasizlar. O'zbekchalari ham bor, vinyl plastinka. Bor, xudoga shukr, bor. Hammasidan bor. Bor. Gruppa bolalar. Davron Gayipov kichkina plastinkalar. Gruppa original. Gunesh. Ana. Hammasi bor. Sisi kech, hammasi. O. Kimga nima kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Videoni shunaqa narsaga qiziqadigan do'stlarga jo'natib qo'ysanglar bo'ladi. Kommentariyada ham yozib ketinglar. Izohlarda o'zinglarning fikr-mulohazalar. Kimda nimalar mana shunaqa narsalar bo'lgan. Yoki haligacha bor va kerak bo'lsa bizga murojaat qilaverasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.